Farg'ona tumanidagi Olimpik nodavlat ta'lim muassasasida 250 nafar bolalar ta'lim tarbiya oladi. Mazkur ta'lim maskanida bog'cha yoshidan boshlab rus, ingliz tillarini chuqurlashtirib o'tiladi. Shu bilan birga mintala arifmetika bilan bolalar ustozlari yordamida muntazam shug'ullanadi. Sport turlariga alohida e'tibor qaratiladi. Bolalar o'rtasida turli tanlovlar o'tkazib turilishi ham o'zining natijasini ko'rsatyapti. Sentyabr oyidan boshlab mintala arifmetikani kiritdik, lekin juda ham bolalarda o'zgarish katta bo'lyapti. Bolalarda fikrlashi, dünya qarashi, demek bizde bazı nogiron bolachalarimiz ham bor. Ularda ham rivojlanishi ham boshqachada. Olimp nodavlat ta'lim muassasasida mental arifmetika bo'yicha ochiq olimpiada bo'lib o'tishi ham bejizga emas. Sababi oddiy. Bu yerda bolalar mental arifmetikadan yaxshi natija ko'rsatishyapti. Ochiq olimpiada bellashuvlarida Farg'ona viloyatidagi 19 ta maktablardan 200 nafardan ortiq 5 yoshdan 13 yoshgacha bo'lgan bolalar ishtirok etdi. Bolalarga 5 minut vaqt beriladi. 80 ta misol beriladi. 7-8 yoshliklar uchun 4, 5, 6 yoshliklar uchun 5 minut vaqt beriladi, 40 ta misol beriladi. Asosiy maqsad bolalarga motivatsiya berish uchun, ularni ruhlantirish uchun. Ushbu dastur bo'yicha ta'lim olayotgan bolalar nafaqat matematikadan, balki boshqa fan sohalarida ham muvaffaqiyatga erisha oladilar. Bolalar uchun aqliy arifmetikaning asoslarini o'rganish ularning fikrlashlariga o'zining ijobiy samarasini ko'rsatadi. Ular o'ziga ishonuvchanlik va qiyinchilikni yenga olishga ega bo'ladilar, deydi mutaxassislar. Mentalni arifmetika yo'nalishi bolalar uchun dunyo qarashini ochib beradi. Söz boyligini orttiradi. Birinci sınıfga borguncha agar bolalar mental arifmetika bilan shug'ullangan bolalar bütün hamma fanni birday juda zo'r olib ketadi. Biz o'zi asosan biz odamlar o'ng miyani ishlatar ekanmiz 10% xotira bo'lar ekan o'ng miyada. Chap miyani uyg'otib olsak agar 90% xotirani ochgan bo'lar ekanmiz. Tasavvur qiling endi qanchalik bola rivojlanishini. Mental arifmetika bo'yicha ochiq olimpiada bellashuvlari yakunida g'oliblar aniqlanib, tashkilotchilar tomonidan sovg'alar bilan munosib taqdirlandilar. Xulosa o'rnida ustozlar o'z o'quvchilarini yana bir sinovdan o'tkazgan bo'lsa, eng yaxshilari endilikda xalqaro tanlovlarda qatnashish imkoniyatiga ega bo'ladilar.